Ko'rib turganingizdek, hamma joy mebel bo'lib yotibdi. Buyog'imizda-da, buyog'imizda-da, buyog'imizda-da. Hamma joy mebel. Bunchalik кухня горок nechta jaqsiz, ag'a? Amoy. Boburjon, yaxshimisan? Sen подписчик larga aksiya qo'yib berajakman. Hech yerda yo'q narxlar. Yana shunday кухонный Ayting. Уголок bo'ladi bu. Ava. 1.50 ga 1.80 razmeri, stoli 60 ga 1.20 bo'ladi. Buni ikki dona пуфика si ham bor. Bahasi necha so'm? Bolacha o'tiradi. Bu 1 million 700 sotilgan hamma yerda. 1 million 400 ming so'mdan qo'yib beraman. Bizning obunachilarga Sen faqat. obunachilarga Qachondan 22sida qachongacha? 29sigacha bir hafta mobaynida 7 kun. 22 apreldan 29 29 aprelgacha. Aprelgacha, ava. Так, ikki pufigi, stoli ham кухонный уголок i bilan birgalikda 1 million 400 ming so'mga xarid etsangiz bo'ladi. Muddatli to'lovga bormi? Bor, bir pasport ham chiqaramiz, muddatli to'lov ham bo'lib beradi, hamma narsa bor. Bir hafta davomida hammaga yetadigan darajada Arkasida assortiment bor. Bor. Ko'rib turibsiz, to'lib turibdi склад tarafda. Undan tashqari, bu yoq tarafimizda yana choyxona mebellarimiz ham bor. Ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Bir arzonidan, bir premiumidan bo'ladi. Toza kelgan, hali ochilmay turgan choyxona mebellarimizni ham qo'yib berik. Kelgani kelganda ketsin buning ag'a. Necha so'mdan qo'yib berasiz bularni? 8 million so'm sotilgan shoxonalarni Ava. xudo xohlasa, sen подписчик laring uchun buni 7 million so'mdan qo'yib beraman. 7 Har million turli so'mdan. Gullari bor buni. Bir ko'rishdik buni ag'a. Har turli gullari. Ko'rishingiz mumkin. Hozirgina hali ochilmasina turganini shu joyida shu yerning o'zida qo'yib beramiz. 8,5 million so'mdan Xohlasa yana sotilgan. Arzon raqam bor undan ham. Bu Nukus so'm? ashaqalarimiz uchun ko'p sotganmiz buni. Bularni 6 million 400 dan qo'yib beraman. Hech yerda yo'q bunday narx. 6 million 400. Xohlagan цвет idan bor, orqalaridan ham ko'raverasizlar. Har turli har turli расцветка da gullari, har turli mumkin. Ko'rib turganingizdek, 7,5 million so'mdan sotilgan bu shoxona mebellarimizni 6 million 400 ming so'mdan xarid etishingiz mumkin, og'alar. Bir hafta davomida, faqatgina bir hafta davomida shu narxda bo'ladi. Bir hafta vaqtingiz bor. 22 apreldan 29 aprelgacha Erizon mebeldan shu narxda xarid etsangiz bo'ladi. Endi assortimentimizning davomini ko'rsatishda davom etamiz. Videoning boshida ko'rsatib o'tilgan barcha mebellar Erizon mebelning, ya'ni hammamizga Shohjahon mebel nomi bilan mashhur bo'lgan mebel do'konining skladi edi. Hozir esa do'konning o'zina keldik va ikkinchi etajdamiz. Ko'rib turganingizdek, yangi aytib o'tilgan 1 million 700 dan sotilgan, lekin bir hafta davomida bizlarning obunachilarimizga 1 million 400 ming so'mdan yetib beriladi tag'in. Кухонный уголок larni shu yerdan ham kelib turib, o'zingizga yoqqan rangini, o'zingizga yoqqan ko'rinishini bemalol xarid etishingiz mumkin. Shohjahon mebelning manziliga keladigan bo'lsak, bu yoq tarafimiz oldingi Nukus остановка. Ya'ni bu yog'imiz Beruniy ko'cha, bu yoq tarafimiz esa Shayx Abbos Vali ko'chasining kesishmasida. Shu yerda угол da joylashgan. Kelib turib, aytib o'tgan chegirmamizdan albatta foydalanib qoling. Zaryadka.